Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Andijon viloyati Asaka tumani Qoratepa qishlog'iga kelganmiz. Darvozaxonamizni qilib bitkazib berdik. 7,5 metrga 3,5 metrlik darvozaxonamizni jami summasi 7,5 million so'mga kosmos lyustralar bilan birgalikda bitkazib berdik. Go'zal holatda bo'lib bitdi. Inshaalloh bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni описание da qo'yamiz. Nomerlarimiz 93 067. Qalay chiqdi aka, yoqdimi? Yaxshi, Xudoga shukur. Ha. Xudo xohlasa. Go'zal bo'lib qolibdi inshaalloh. Ha. Chekkalari ham.